emas. Mana hozir yuqorida ta'kidlab o'tilganidek, dinastrada barcha uchun shiorosti o'tkazilgan prezident Kubogi musobaqalarida faxrli 2-chi o'rinni olib kelgan mana jajjigina qizlarimiz, bizning kelajagimiz, sizlarni chin yurakdan g'alaba bilan tabriklaymiz. Barcha Oltinsoyliklar nomidan, tuman hokimligi nomidan, hamma Oltinsoy ahli nomidan sizlarni xizmatlaringizni chin yurakdan quvonib kuzatib turdik. Mana tarmoqlar orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali barchangizga, ota-onangizga, ustozlaringizga, hamma qatnashuvchilarga chin yurakdan minnatdorchilik bildiramiz. Qolaversa, bizni shu musobaqalarda yana yuzimizni yorug' qilgan onaxonlarimiz bor. Ularni ham chin dildan tabriklab umrlari uzoq bo'lishini, sifat salomat bo'lishligini, bizni baxtimizga qolaversa farzandlarimizni mana bunday kelajagimizni baxtiga omon bo'lishlarini tilab, doimo oilasida tinchlik, xotirjamlik, har kuni tumanimizda mana shunaqa to'ylar ko'p bo'lishini istab qolamiz. Yana bir bor tabriklaymiz. Sizlarga hammalaringizga, farzandlaringiz bizga ishonib topshirganlaringiz uchun. Sizga ham katta rahmat. Tabriklayman. Doim siz yorug'lik bo'lishiga qo'shayotgan hissangiz beqiyos. Bu respublika miqyosida e'tirof etildi. Bundan katta baxt bo'lmasa kerak. Rahmat. Chin dildan rahmat. Ota-onalarimizga, tuman fuqarolarimiz, tuman viloyatimiz nomidan rahmat. Birinchi kichkina qizim hali bo'ladi. Qaysi birinchi musobaqasida katta musobaqasi. Bir tarafdan, bir tarafdan keldi. Mana, ke. Hurmatli aziz Oltinsoyliklar, mana bugun biz Oltinsoy tumanining sport maktabida 3 oydan beri ta'lim tarbiya olganimizning samarasi bo'yicha biz mana bula respublika kubogidan 1-chi o'rinda oldik. Buni asosan nimamiz madaniyat uyining boshliqlariga, tuman hokimlariga, tuman xotin-qizlariga, viloyat hokimlariga minnatdorligimizni bilamiz. Biz hech qachon charchamaymiz. Yana keyingi yil biz o'z kuchimiz bilan yana borib respublika tanlovini olishga sizlarga va'da beraman. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Rahmat sizlarga, aziz yurtdoshlar, aziz Oltinsoyliklar. Boshlig'i.